Assalomu alaykum do'ston aziz, xush omadetun hamakasi ba kanali Ferdomush. Boyev do'ston aziz chaqaloqston siya salomat. Mana nashda korkirgashtonmi do'ston aziz, ana imroz 19 aprel 2021 sol. Imroz yangi qurbasor barosh mo'xtizlashda harakat qilmoqman. Do'ston aziz, hozir az bon ko'rayman bankman. Qurbi asora kursida buromdan imroz yangi qurbi asora. Amrozangi qurbi asor dar bon ko'rayman bank do'ston aziz 100 yevroga basomoni 1310 somoni 100 dollar bo'lishadi basomoni 1235 somoni va 1000 rubl bo'lishadi basomoni 155 somoni 50 dirham 600 dollar perevod ast agar alish mekanik bo'lsin 162 somoni menad ast amrozangi 600 dollar do'ston aziz Dostlar aziz, anin oylaba yordam narkor, iltimos bermi oyla yordam tiyim. Anin bu işe bana, anin bu işe doktor işe on. Ece on gabzı ne? Qani sharoit xona shuma do'ston aziz 12 sol bos daramin sharoiti xona zindagoni kiram bo'lsa inshaalloh yordam kunim do'ston aziz ga xoni na anoqda deb inshaalloh do'ston aziz iltimos az hamma shuma xohish mumkinam bami oila yordam kunim baroy yordam kardan nomer kartishon daroy ekran sodas do'ston aziz inshaalloh daramin moh sharif ramazon yak ajr savob kalon megiriton xudo xad nasib bo'lsa do'ston aziz Hola John, ne tamamın kuni? Anne kumam bakmıyorum bunun yanındaki. Anne şahı üretim koyuyorum. Anne mamin kuram yoldan komik olmuyor. Anne mamin kuram. Allah akbar. Daha hadi oradan metiyat inşallah. İltimos, barodano, dodano, farone aziz. Hemen videoları ki kesik edit inşallah. Sahne hundi tonguzaronit inşallah. Yak acil sabab kalon işmeye gireceğim.